COVID-19 epidemiyasi davrida 2 oylik dori zaxiralarimiz mavjud. Narxlar suniy ko'tarilishiga yo'l qo'ymasligi bo'yicha 8 xil turdagi asosiy oziq-ovqat mahsulotlarining zaxirasini yaratish bo'yicha shartnomalar tuzib qo'yganmiz. Bunda asosan kambag'al oilalarga hamda yoshlarni bandligini ta'minlashga nazoratdan chiqib ketadigan hech qanaqa hammasi nazoratda. To'g'ri, qanaqa savollaringiz bo'lsa berishingiz mumkin. Koronavirus infeksiyasi kirib kelishini oldini olish, bartaraf etish choralari. Assalomu alaykum, hurmatli zaxira tayyorlayapti. Barcha dorilar zaxiralari qilib qo'yildi. Shu 61 ta yo'nalish bo'yichadagi dorilar hamda tibbiyot hisobida 2 milliard so'm Jizzax dori-darmon mas'uliyat cheklangan jamiyati hisob raqamiga o'tkazib berildi. Aylanma mablag' uchun har biriga 100 million so'mdan kredit mablag'i ajratib berildi. 3-chi savolimiz quyidagicha: haydovchilik guvohnomamni qayerda almashtirishim mumkin? Demak, eng ko'p kasallanishlar bu 15 nafar 17 yoshdan 30 yoshgacha bo'lsa va katta kategoriyapti bizga. Demak, telefonim, shaxsiy telefonim, nomeri, demak, 98 kodli. Ana shunda buni ham Mirzo qiladi. Xalqimiz hozir o'shib keladi. Ayniqsa mana bu og'ir kunda hali bu bola qozonlarda kulak, albatta prezidentimiz bizlarni deyapti. O'shanda kim deganda biz o'zimiz asosda o'zini tajribasi. Toshkentdagi tajribalar, Andijondagi tajribalar tenglashtirib bo'lmaydi. Hokimlarga shunday topshiriq: ertalab 1 soat 8 dan 9 gacha, kechqurun 9 dan 10 gacha ijtimoiy tarmoqlarda tushgan savollarga mukammal javob berasizlar. Xalqimiz hamma narsani bilishi kerak. Ana shunga e'tibor qilamiz. Kompyuter internetga ulangan bo'lib, tez yordam mashinalarining qaysi yo'nalishda harakatlanayotganligini sizlardan iltimos. Koronavirusga chalingan hamshaharlarimiz bor. Ularni har bir rahbarning birinchi galdagi vazifasida viloyat bo'yicha 3000 ta o'rin sihatgohlarimizda, mana sanatoriyalarimizda tayyor bo'lib turadi. Koronavirus infeksiyasi haqida bugungi kunda hammamizni xabarimiz bor. Bir-birimizni aldashib bo'ldi qilaylik. Odamlar qiynalib ketdi. Bir-birimizni aldashib bo'ldi qilaylik, iltimos.